Sof savdo intermagazindan juda ham ko'pchilik so'radi. Ichki kasalliklarga qanaqa mahsulotingiz bor? Alqadayni bilasizlar, ulumdan boshqa har qanday kasalliklarga davodan aytib ketilgan. Qanaqa tabiiy tayyorlangan mahsulotlar bor? Jigardagi, buyrakdagi toshlarni eritib tashlaydi. Bu yosh bola siyib qo'yadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Mana bu mahsulot juda ham yaxshi yordam beradi. Davleniyingiz ko'tarilib, pasayib ketadigan yoki saqir diabeti bor akalarimiz, onaxonlarimizga mana bunaqa mahsulotlarimizni tavsiya qilamiz. Pasatiti borligi, gemoroyisi bor akalarimizga mana bu mahsulot zo'r yordam beradi. Ichadigan, chekadigan akalarimizga tashatiradigan nima bor, tashakadigan deyishadi. Sirop tabletkalari bor. Bir oy davomida effekt beradi. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Bizga aloqaga chiqinglar. Topib beramiz shu mahsulotni. Videoni pastda nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Hurmatli vatandoshlar, tuzumsizlar, bo'yotdimi deydi-yu. Bekaga bo'yotdimi demayapti o'rtoqlar. Bugun Toshkentga kelganmiz, Sergeli mashina bozoriga. Anchadan beri o'rtoqlar yetolmayotganim Sergelidan bir ko'rsatib qo'ydi vakalarga. Kechqurun bu fikr paydo bo'lib qoldi, shart kelardim o'rtoqlar. Sizlarga Nexia 1, Nexia 2 Sparkni ko'rsatganman o'rtoqlar, i orada Cobalt'ni ham ko'rsatganman. Xullas, ushbu video assortiy video bo'ldi. Qanaqa solishtiramiz? Vodiy bozorlari bilan Sergeli bozorlarining o'rtasidagi narxlar tafovuti qay darajada bor o'rtoqlar? Kimgadir baland, kimgadir past. Meningcha o'rtoqlar pastki bir xilga o'xshayapti. Unaqa arzon ham emas, baland ham emas. Endi bundan buyog'iga buyoqlarga yangilama ko'rsatishim mumkin. Sizlardan har doimgidek o'rtoqlar bittadan like bosib qo'yish, kanalga obuna bo'lish hamda o'rtoqlar kommentariyaga fikrni qoldiringlar. Qancha ko'p like qilsa, shuncha ko'p mashinalar chiqaraveramiz. Agar ko'p akalarimiz reklamaga e'tiroz bildiryapti, reklama to'g'ri ko'payib ketyapti o'rtoqlar, xudo xolos yaqin kunlarda YouTube yana avvalgidek pul to'lashni boshlasa, reklamalarni ham kamaytiramiz. Ko'rgan vaqtingizga rozi bo'linglar akalar. Kelaverasizlar, Toshkentlik bratlar bormi? Yozinglar kommentariyaga. Addushi xizmatdaman, sog' bo'linglar. Like deb 5000 ta qilamiz. Rahmat. Qimmat avia biletni sotib olib kutib tur. Yo'qda hurmatli vatandoshlar, avia biletga qisilib samolyotning ichida nafas yetishmay ketishni o'rniga sizlarga Mahmudjon kanali jigarlar uchun o'rtoqlar avtobus xizmatlarini taklif qiladi. Eslatib o'taman, avtobusimiz siz o'ylagandagidek eski emas, eng so'nggi jihozlar bilan jihozlangan o'rtoqlar, eng so'nggi Yevropa standartlariga javob beradigan yangi avtobuslarni Mahmudjon kanali sizlarga taklif qiladi. Do'stlar, Toshkent Moskva, Moskva Toshkent, Toshkent Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg Toshkent yo'nalishlarida qo'yilgan avtobuslarimiz arzon narxlarda sizlarga taklif qilaman. Telefon qo'yinglar ekrandagi nomerlarga Mahmudjon kanalidan oldim akam desanglar, chiroyli qilib skidkalarini qilib beradi. Salonlarga qaraydigan bo'lsak, hurmatli vatandoshlar, anchagina komfort hisoblangan, oldingidagi eski avtobuslar yo'q, konditsionersiz konditsioner bor, svetli diodlari bor. Xullas, o'rtoqlar, qisqa qilib aytganda 5 yulduzli mehmonxonadan qolishmaydigan avtobuslarni taklif qilamiz. Ekrandagi nomerlarga murojaat qilinglar, chiroyli qilib skidkalarini qilib beradi o'rtoqlar. Mahmudjon kanali sizlar bilan birgalikda. Boshqa akalarimizga videomiz yetib borish uchun bitta-bitta like'ni bosib qo'yinglar. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar. Do'stlar, bismillohir rohmanir rohim. Sergelidamiz. Sergeli mashina bozoriga hozirgina yetib keldik akalar. Soat 9:45 sizlarga birinchi Nexia 2 ni ko'rsataman. 2009. Kraskasi qanaqa aka buni? Kapot tozgina bor. Yurgani qancha? 300 ming yurgan akalar. 1.6 gidravlikasi bor, bez konditsioner. Usitirlari qanaqa? Usitirlari o'rtoqlar o'ziniki. Mana sizlarga podravniklarning holati. Shumka ham polni qilingan. Tomi hammi? Polni. Motor xadovoy korobka qanaqa aka? Motor xadovoy xamas qilingan. Ballonlarimizni ko'ryapsizlar, krilarning holati, kalpaklar, 15 razmer ballon hamda avtomashinaning mana sizlarga salonlari. Poliglar tashab, chexol, bar, kojinyaker, magnitofon, torpeda. O, 5 yillarimiz mana sizlarga luks avtoshkalari bilan hamda avtomashinaning mana ko'ringlar holatini. 333989 km yurgan. Dokumentlar bilan hijolat aka. Natarsa gaplashaveramiz. Dokumentlarini. Dokumentlar akalar behijolat, ko'ringlar, ichki savollarning ham holati va u tomondan chokpoklari. Gaz balon temir metan shaffof, yili ham yangi shakliga gaz balonda. Emblemasidan belgili o'rtoqlar, yili yangi zapas balon. Ko'ryapsizlar joyida pollarini ukam deganlarga holati mana sizlarga pollari. Narxini qancha deyapmiz aka? 5800 kam bor. Variantchi? Faqat naqdmi? Faqat naqdga. Telefon nomeringiz o'nimi? Telefon nomeri 5800 kamini qilib beramiz. Aloqaga chiqinglar o'rtoqlar. Telefonlarimiz 98 kodi bilan 305 44 48 aloqaga chiqinglar akalar. Kimlarda bor? Yurgani qancha? 1.6 ekan. 1.8 mi? 2012 143 ming yurgan o'rtoqlar, mashina
1 8 motor, 2 ta joyda kraskasi bor deyapti. 8 disklar bilan ko'rilar ekan. Stalnoy svetda. Mana polni metga yozgan ekan. 2012 Propan 7.5 mingga beramiz. 143 ming yurgan. Nomerlar mana do'stlar. Lasetti. Ko'ryapsizlar mashinaning holatini. Gidravlik ham. Xo'p. Agamizdan xohish so'raymiz. Balonlarimiz do'stlar ko'rilar. Charmxo 17 razmerda. Akalar, salonlari. Lux salon, aquaprint, afshipka ko'tarib yurguch. Mashina mana sizlarga holati. Polni ko'rinishi, ichki salon, patologlari hamda stokarni ko'rinishi. Xo'p, akalar, hamda bu tomondan motor, xadavoy, korobka ukam xudo xolosa behejolat deyapti. Bemol telefon qiladi, xarakteristikasini aytib beraman deyapti. U monitorlarni ko'ryapsizlar, salonlari. Yurganini aytdim akalar, o'ziniki demoqda. Va orqa balon krillarini ham ko'ryapsizlar. Mashina gup-gup yopilyapti. Ani orqa tomonini ham ukam bagajlar deganlarga. Orqa tomon zapas balon, damkrat, shumka. Aka assalomu alaykum. Charchamasin, tuzimsiz? O'zimiz obunachilar. Ruslam aka, nima gaplar? Aka variantga gaplashamizmi? Qani aka? Do'stlar, xullas egasi ketib qopdi shekilli. Mana screenshot qo'yinglar akalar, screenshot. Yasicho telefon qilaverasizlar. Yengil-yengil olib ketaverasizlar akalar, mana. Lasetti. 144 ming yurgan 2018 ga 2019 yilga jika X-Swift o'rtoqlar Nexus 3 ni ko'rsatyapman. Ko'ringlar. Mana bunaqangi o'rtoqlar RAV Sport degan 8 disklar bilan balonlari do'lasi 16 razmerda o'rtoqlar. Kraskasini aytdim. Mashina benzin. Benzin, zapas balon, damkrat kluch, shumka hamma joyi yo'q. Mana. Orqa chokboklarni ham ukam ko'rsatadiganlarga ko'raverasizlar. Pulini hozir so'rayman akalar, eslatib o'taman, Toshkentdamiz. Ko'ringlarchi holatini GKX Svet 8 disklari bilan. Benzin mana balonlari ham lekin yap yangi ekan. Aka dokumentlar joy-joyda, o'z haydab yurgan mashina. Salonlarini ukam deganlarga, salonlarini tangrovka orqaga tutib qo'ygan, o'zlari haydab yurgan mashina. Texnik holatida aybi yo'q umuman. Chekollar ko'rinni, oldi tomon Mersur, video registrator akalar, ko'ryapsizlar, oldi orqa zadniy mikrofonlargacha bor. Oldi tomon motorlarini ko'rsatmay qo'yaman o'rtoqlar, yili yangi, vaqtingizlar bo'lmasan tez-tez keyingi mashinaga o'tib ketaman. Narx qancha aka? 9.5. 9.5 kami bor. Variantchi variant. Faqat naqd akalar. Telefon nomeringiz? 99. 99. 193. 5990 aloqaga chiqamiz akalar. Oy, mana sizlarga Nexia 3 olib ketaverasizlar. Ukaxon, Captiva'lardan ham ko'raylik degan bratlarga 2013 170 ming yurgan, rangi oppoqdan mana sizlarga akalar. Kraskasi ukam toza deyapti. Texnik holatiga vosh yap yo'q deyapti. Ham yo'q behijoat. Balonlar akalar, 8 diskka kumho balonlar bilan ko'rilarchi. Holatini, krillarini ko'rinishi, motorlarimiz akalar. Tomonda akkumulyator, antipress, xullas mashinaning holati. 3-chi pays, texnik holat qanaqa aka? Hamma yo'q zo'r. Oladigan, minadigan. Gazi yo'q ekan-a? Gaz qo'y, nechta ichyapti benzin? Xo'p, qayerdiki mashina? Toshkent shahar, sizinchi xullarimiz ko'rinishi, bar ko'rinishi, magnitofon, torpeda. O'zi mashinamda ochgan o'rtoqlar bilinadi, o'z priyatniligi va orqa tomonlariga plekslar tortib, patologlar ko'ryapsizlar holatini. Lookbook hamma yo'q bor. Xo'p, akalar, notarsa pul sanashiga gaplashaveramiz aka. Notarsa sanashiga gaplashaveramiz, muammo emas. Variant yo'llari nima deb qo'y? Variant yo'li naqd. Barterchi, barter, jentrasi bormi? Devoga bora barterga. Narxini qancha deyapsiz buni? 16500 kami bor. Devo mashinalarga barterga gaplashamiz akalar, naqdga ham chiroyli qilib beramiz. Bank qilib olib ketaman desa-chi aka? Bo'laveradi. Nech ming bo'lsa chiqadi bunga bank? 5000 bo'lsa chiqaman qo'yaman. 5000 bo'lsa chiqadi. 5600. Telefon nomeringizni ayting. 97. 18002000. 18002000. Bir oshno og'ayni qildimi bir Toshkentda menga o'zimga qolsin. 15000. Bermaysiz. Bozorchilar. Bozorchilar. O'zimizga nomimiz. Bo'ldi aka, o'z haydab yurgan mashina egalaridan. O'zlarining egalaridan, o'zlari haydab yurgan mashina o'rtoqlar telefon qilaverasizlar hozirgi nomerga. Do'stlar, 2014 yana bitta Cobalt. Ko'ringlarchi, kraskasi qanaqa aka? Orqasida petnosi bor. Orqasida krilosida petnosi bor. Yurganichi? Yurgani 400 ming. Yurgani 400 ming, rangi oppoq Cobalt bo'laveradi. Ikkinchi pozitsiyamshib? 1-1. Birinchi pozitsiya akalar. Ana ko'ringlar,
birinchi paytda prostoy linonium qilamiz. Agar bu tomonda poliklari, chexol, bar, torpeda, 430 ming yurgan, ichki salonlari ko'ringlar, patologlarning holati bo'laveradi. Pulini ham chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Aka, texnik holat qanaqa? Motor, xadavoy, korobka. Bexijolat javobi. Balonlarimiz komfort akalar ko'ringlar. Komfort 14 razmer balon, krillarini ko'ryapsizlar, motorlarimiz gidravlika, anspris, akkumulyator, rasxod pasxodlari yo'q akalar, xudo xolasi gazlari bor. Orqa bagajni ko'rsak bo'ladimi aka? Bo'ladi. Kalit ochilami? Beroning gal klientlarga qaramayman, o'zim ochib ko'rsatib beraman. Mana do'stlar, hozir sizlarga orqa tomonni ko'rsataman. Qani, bismillahir rahmonir rahim. Mejikar pultlarigacha bor, temir metan gaz balonlari hamda choklarini ko'rdilar. Va bu tomondan ko'rinishi chok qismlari. Zapas balon yo'q. Pollari ko'rinishi. Hop. Narx qancha akam? 8000. Variantki? Variantki yo'q. Barterchi devoga. Bank. Bank ham yo'q. Faqat naqdga kamini qilib kelishtirilib beriladi o'rtoqlar. Bu ham sizdanmi? Xo'sh, ko'ray buni. Oxirida bir to'lov nomrini aytaman. Bu Nexia 3 do'stlar. Yurgani kraskasi? Kraskasi bu yerda bitta pitno bor, kichkina. Bu yerda bitta pitno bor. Hamma joyi top-toza. Yurgani qancha? Yurgani 190. 190 ming. Pozitsiyachaki? Pozitsiya 2. Ikkinchi pozitsiya bu do'stlar, polniy luks. Mana salonlarini ko'ryapsizlar holatini. Rul, torpeda, chexol, orqa tomon, patologlar hamda stoykalarni ham ana sizlarga ko'rinishlari bo'laveradi. Texnik holat qanaqa? Motor, xadavoy, korobka. Gazlar 4-chi pokoleniya. 4-chi pokoleniya gazlar o'rtoqlar, mana ko'ryapsizlar. Holatini va bu tomondan ko'rinishi holatlari. Xudolas texnik holatda umuman muammo yo'q. Hozir ko'rsatgan ikkala mashinam dokumenti 100% javobi, notarsa bitaveradi. Natarsiz anashki gaplashuvramiz o'rtoqlar va mana bu tomondan ham ko'rinishi holati. Texnik holatiga javob, dokumentiga javob muammo bo'lmaydi. Dollarlarda olib kelgan sumkachalar o'rtoqlar, xullas temir metan gazi bor, pollari ham chista deyapti, endi olmay qo'yaring. Narsalar bor ekan, akalar, suv pullar. Hokam narxi qancha buni? 8200. 8200 kami bor. Bu ham faqat naqd pulga. Bermaganingiz bo'ldimi? Buni 7.5 qilish. 7.5 ga bermaysiz. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 90 kodi bilan. 935. 0502. Xohlang mana Nexia 3 Aveo Ravon, xullas xohlang mana aka Cobalt 2 osini ham kam chiroyli qilib kelishtirib beraman deya. Bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Tereski. 2019 toza. Yurgani qancha? 80200. Nech pul deyapsiz? 11. Gazi bor-a? 2019 80300 gazlari bor akalar, 11000 kamini qilib beraman deyapti. Telefon nomerini bermadi, reklama qilib ketishdi ukam deyapti. Bitta joyda pitnosi bor deyapti. Shtob aka, interesga bu, solishtiringlar naqd demoqchiman Vodiy bilan Toshkentda narxini. Ana balonlar ham. Xo'p, yana bitta Nexia 1000, afsuski buning egasi yo'q ekan akalar. Qaranglar, konditsioner, tramblyor ham yo'q bor mashina. Egasi bo'lganda ruxsatini olardik. Eske bu nech pul deyapsiz buni? 8.5 deymiz. 8.5. Yili nechchi? 2015. Tozami? Kraskasi bor. Kraskasi bor, 2015 Gentra 8.5 ming deyilyapti. Aka, yurgani qancha edi buni? 198. Bermaganingiz bo'ldimi? Nech pulga bermadingiz? 7900. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Telefon nomerini berganda olardim, o'tar 7900 ga bermadi. Qaylar kraskasi bor, 8.5 ming deyapti. Ana. Buni ham o'rtoq, shtobi dile interesga aytyapman, ko'rsatib ketaveraman, narxlarni solishtirasizlar. Agar nomerini bersa, telefon qilib ma'qul kelsa olasizlar akalar. Sparkdan so'raganlarga 2016 kraskasi kapotda krilloda bor jiyan deyapti. Yurgani qancha aka? 165000. 165000 yurgan balonlarimiz akalar, mana ko'ringlar holatini. Oo, pozitsiyasi. Pozitsiyasi ikkinchi pozitsiya. Salonlar luks, linonim, polik. Xullas mana sizlarga chiq salonlari. Chexollar kedirib qo'ygan, barlarimiz kojinni, magnitofonlar radnoy o'rtoqlar, konditsionerlari bor. Va maki biladi. Video registrator, zadniy vid kamera do'stlar. Like bosib qo'yinglar. Toshkentdamiz. 165000 mana sizlarga ko'rinishi. Holati. Aka, dokument bitaveradi bittaga.
Dostlar, notarius yesi jo bozor ichida kelishib qolsak, dirs oborasi, dirs o'tkazib ketaverasizlar. Mana motorlarimiz, ABS tormozlarimiz bor, gidravlika, antifriz, akkumulyatorlarning ko'rinishi. Motor xadavoylari qanaqa? Samolyot. Kamchilik yo'q-a, xudo xolasa. Kamchilik bo'lsa-ga, pulingizni qaytaraman. Mana, eshitdinglar akalar, qani? Xo'p, benzin yurgan ekan-da. Do'stlar, hamda bu tomondan ham ko'rinishi, chiqib tushish joylari, ichki holatlarini ko'ryapsizlar. Patologlari hamda avtomobilning orqa tomoniga plekslar, zadniy vid kamera do'stlar. Ko'rlar, aptechka, maptechka xulos ham yo'q joy-joyda. Xo'p, akalar, zapas balon, dam krat kuluvchi poli, choklarini ham ko'ringlar. Narx qancha? Narxi qancha? 6600 kam bor. Variant barterchagi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 6600 kami bor. Akalar, naqdga gaplashamiz. Variant yo'q. Aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. 98141 0607. 98141 0607. Bo'ldi aka, bozorlar bersin. Nexi 2, yana bitta oppoqdan 2009 akalar. Sons gibrid motor, gidravlikasi bor, gazi bor akalar. Kraskasi qanaqa aka buni? Orqa krilovda bor, eshigi bor. Orqa krilovda. Qayerdagi mashina? Do'stlar, Bekobodniki mashinada bor ekan, keyin eshigida deyapti. Yurgani qancha edi aka? 580 000. Yurgani 580 000, o'ziniki xalola mana. Balonlar, kalpaklarining ko'rinishi. Motor, xadavoy, korobka. Motor, xadavoy, korobka zo'r. Hamma yo'q zo'r. Hamma yo'q zo'r bo'laveradi. Qani bir salonlarni ham ko'rsatib qo'y akalar, ko'ringlarchi. Salonlarimiz akalar. Lux salon, Linonum, Polux, Denia, Bar. O'z qayda bilgan mashinami? Ha, magnitofon kolonka. Sirasi bitadi? Mana shu yerda. Bularni sanaysizlar, notarisi gaplashaverasizlar, o'rtoqlar, mana sizlarga motorlarimiz. Noqla suv sitlari o'ziniki, aka tegilmagan. Tegilmagan o'rtoqlar o'ziniki. Orqaga plekslar mana. Havolati ko'ringlar. Temirmi? Temir. 100 talik temir metan. Hamda do'stlar, mana ko'ringlar, temir metan choklarini ham ko'ringlar va bu tomondan ko'rinish chok qismlari, pollari, zapas balon, bu holat hamda do'stlar, temir metan. Narxini qancha deyapsiz? 5000 deyapti. 5000 kami bor. Variant? Barterchi. Lasetti. Yozuvchi doplatasini beraverasiz. Eshitdinglar do'stlar, Lasetti minamiz, Nexi 2 tonli qilyapti, qarochi. Nomeringizni aytib qo'ying. 91 644 2011. Bekobodli bratlar, o'zimizga qolsa mancha beraman deb narx qildimi? 4300. 4300 ga bermadingiz. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bersin. Boyga qo'shib qo'yaymi? Qo'shaylik, qo'shaylik. Nechi buning yili? 2008. Kraskasi? Kraska 3-4 detalda bor. 3-4 detalda kraska bor. 2008, rangi oppoq, buferi qorasidan, unaqa ukam strashniy udari yo'q deyapti. Nexia 1. Hop, yurganini qancha deb qo'y aka? 310 000 yurgan. Son stramblyor motor. Hop, dokumentlar behijolat. U sitr o'zinikimi? Bu sitrlarimiz o'ziniki, dokumentlar behijolat, gazlari bor, podravniklari ko'ryapsizlar aka, ko'ringlar. Motorlar tramblyor, gidravlika, antifriz, akkumulyator, xullas mana. Motor, xadavoy, korobka qanaqa? Zo'r qilingan. Zo'r hamas qilingan, balonlarimiz ko'ringlar, archa balondan Auston degan, devon. Qayerdagi mashina? Algoritm. Algoritm. Akalar, afshipka ko'tarib surgich, bo'lik, chexol, bar, magnitofon tarpeda mana. Sizlarga xudo xolos ukam, texnik holati ham yaxshi, yurish turishi ham yaxshi deyapti, dokumentlari ham behijolat. Bitta shopir topsak bo'ldi. Ana kar ichki salonlarini ham ko'ringlar, eshiklarini va pastki qismlarini ham ukam deganlarga ko'rib bahosini berasizlar. Hamda bu tomondan akalar ko'ringlar. Choklari va chap tomondan ko'rinish choki. Zapas balon, pollarini ham ko'ryapsizlar holatini. Narxini qancha deyapsiz aka? 4600 kami bor. Variantchi? Barterchi? Barter qilamiz. Barter qilamiz, variantga yo'q akalar. To'rtta pastda naqdgachi. Nomeringizni aytib qo'ying. 90lik. 902386. 902386. Bu ham sizdanmi? Ha. Buning yili nechchi? 2006. Kraskasi qanaqa? Kraska bor, chaqa chiqa. Kraska chaqa chiqa bor, do'stlar. Bu 1.5 motor. Bu sitrlar o'ziniki mi bunda aka? 2008. Buni narxini qancha deyapsiz? Ha, azakam yig'ilgan.
4000 bo'lsa naqdga akalar berib yuboramiz. Nomeringiz hozirga aka? Nomerlar hozirga o'rtoqlar, telefon qilsanglar batafsil ma'lumot beriladi, muammosiz. Ana. Haqiqatan ham Lacetti sidik o'rtoq Gentra sidik ekan, bo'laveradi. Malibu rol ko'rsatdim uni. Gazi temiri? Gazi temir akalar, benzin yuradi, mana. Telefon qilib olib ketaveramiz o'rtoqlar. Xohlang oqini oling, xohlang stanoyini oling o'rtoqlar.